assalomu alaykum o'rtoqlar, tinch bizlar, qalaysizlar? Charchamayapsizlarmi? Sog' salomatmisizlar? Armiyalar shu yerdamisizlar? Bilaman, juda yam ko'p sizlarni sog'intirib qo'ydim o'rtoqlar. Bugun endi sog'inchinglarni bosadigan payt keldi o'rtoqlar. Bugun BTS'ga Anpanman degan ashulasiga reaksiya qilib ko'ramiz o'rtoqlar. Chunki buni ham kommentda ko'pchilik so'radi, no eshitib ko'ramiz va o'zimizni fikrimizni, reaksiyamizni qoldirib ketamiz. O'rtoqlar, sizlar ham davom etaveringlar, sira-sirasi joy-joyida minutlarni belgilab, reaksiyani yozib qoldirib ketaveringlar sizlar ham. Kommentda o'zingizlarning fikringlarni albatta. Bu degani shunaqa. O'rtoqlar, unda qani ketdik. Bularga omad tilaymiz BTS'ga va biz reaksiyani boshlaymiz, jigarlar. Let's go. O'rtoqlar, Anpanman multfilm haqida yozilgan bu ashula yo Anpanman degan so'z bormi boshqa? Albatta kommentariyaga o'z fikringlarni yozib qoldirib ketinglar. Endi bilaman, men videoni hozir bitta ko'rsam tushunsam tushunib qoldim, bo'lsa tushunmayman. O'shaning uchun kommentda ham minutim belgilab yozib qoldirib ketaveringlar. Uyalmanglar. Lekin Anpanman degan multfilmni juda ham yaxshi ko'rganman o'rtoqlar. Yoshligimda juda ham ko'p ko'rganman. Ana bitta yovuz bo'lardi, yeb qo'yib jonga tegardi. Bit juda ham zo'rlik. O'ylash qara. O'shaku Anpanman degan, demak nomi nimadir bor-a? Tuga. Братан. Просто ортолы яндырады да. Ортолы бу неч ил алдынга ашулы? Булы жуда ям яш көрүнөттү менге. 5 ил алдынга ашулы экен ортолы. Дета ман катары или мандан кичкенерак болганмы азгина шуна. Labirintmi bu hozir? Labirint ko'rsa. Labirint ekan. Ili qamov nima bu? Opa! Musiqani qaranglar, musiqani! Jungkook nimaga hamelani aytgan bu bola? Kim biladi? Albatta fikringlarni yozib qoldiringlar o'rtoqlar. Instagramda ko'pchilik so'rashadi, uchdi ashulasiga anaq qiling, anaqa qiling. O'rtoqlar, men perevodini ko'rdim, lekin bunaqa qo'rqinchli ham emas ekan, lekin ozgina bor. Hamelani aytgan mana shu bola bo'ladi. Опа. Juda ham yoraveradi shuga. Ritmi lekin juda ham ajoyib ekan o'rtoqlar, juda ham zo'r chiqqan, qanaqadir o'zi сразу kashat qiladi deganlar, seriyozdan bor, juda ham zo'r chiqqan. Vashe gap yo'q. Bu bolni ham o'zi qanaqadir surotdi yo menimcha. Kim biladi o'rtoqlar? Qayerga ketyapti bular? Kommentariyaga yozib qoldiringlar o'rtoqlar o'z fikringlarni.
krasovkalar dahshat. Hammasi bir xil bo'libdi. Ampaman yo'q o'zi qopdi, brat. Характер Курослам, характер. Video ham xuddi ana multfilmga o'xshab effektlar berilgan. Shunaqa chota brektalari ko'rinmadim. Uncha ko'proq ko'rsmadim, ayniqsa mana bu Rimmi-da, Rim. Keyin yana kimmi? Mana bu sariq bolani ko'rsatmadi. Gapirsam qara. Kamera ko'rsatdi demoqchi. O'rtoqlar, ashula juda ham zo'r. Faqatgina nima deydi? Ampaman. Anu nima deydi? Multfilmga moslab qilgan bu ishni nimadir bo'lsa, albatta o'zingizning fikringizni kommentariyga yozib qoldiring. Nima o'shandan bilib olaman o'rtoqlar. Nimaligini o'rtoqlar. Sizlar bilan Nodir Muzikant bo'ldi, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Keyingi raqsda ko'rishguncha, xayr jiganlar.